Assalomu alaykum bizani kuzatib boruvchilar. Bugungi manzilimiz Nazarbek, Turkiston. Nazarbekni postidan 909 km chiqadi rastayanasi. Xo'p, uyimiz 2 qavatli, bitta ichkaridan ko'rsatib o'taman. Mahalla ob-havo juda zo'r joyda ekan. Eng zo'r joyi nimadaligini sizlarga aytaman. Shunda yonginasida oqova suv bor ekan. Katta suv. Bitta o'tirib dam oladigan joyiga o'zi ham odam mazza qilyapti. Xullas, azizlar, hovliga o'tamiz, suvni qo'yib turamiz. Hovlimiz 517 sotuvdan iborat. Elektromontaj, suvoqdan chiqqan santexnikasi qilib qo'yilgan. Ikkita katta-katta yungchilar qo'yilgan ekan. Uyimizda tashqaridan ko'rinishi bir qavat bo'lgani bilan ichkarida o'zi aslida 2 qavat. Bitta uy ichini ko'rsatamiz, obzor qilib beramiz. Like tugmasi, podpiska tugmasini unutmaysizlar. Dala li joy dam olib o'tiradigan. Bu hovlini narxi 4 xona, 5 xona demayman, sirasi aytib o'taman. 3 xona uy puliga olasizlar. Darvoza xonamiz kirganda uzun 2 mashina bemalol ketadigan yo'ligimiz. Hovlini qaraylik endi. Mashallah deysizlar. Hammamizga shunaqa uylar nasib qilsin. 3 xonani puliga eslatib o'taman azizlar. Shunday hovli 3 xonani puliga. Kvadrat katta uyimiz ana. Yungchilar qo'yilgan. Hop, rakvina, letniy kuxnaga joy ajratilgan. Katta-katta zelyoniy zonalarimiz bor. Lekin havosi vabshe dahshat. Sizlarga endi tushuntirib bera olmayman. Rakvinaga joy. Bu yo'lda suv yaxshi. Hop. Hovlimizni hojatxonasini ko'rib o'tdik. Hop, romlari qo'yilgan 100%. Ichida azgina malarkaga tayyor qilib qo'yilgan ekan. Elektromontajlar qilingan. Engelberg romlar eshiklar qo'yilgan. Endi uy ichini bitta ko'ramiz. Kirganimizda bitta katta holga mo'ljallangan yoki bu yoqdan bitta. Hop. Nima deydi? Hol bo'ladi, nimadir qilinadi, xullas. Bet oshxonaga mo'ljallangan. Gaz turbalar tushgan, rakvinaga mo'ljallab, studiyaviy formatda qilsa bo'ladi yoki devorlarni tortib bemalol joylarda qilsa bo'ladi. Hop, bu yog'imizni bo'ltir, yana bitta xona qilsanglar bo'ladi. Bu oynalarni katta qilib ochib yuborish imkoniyati bor. Uyimiz 100% pishgan g'ishtdan qilingan, o'zlari uchun qilganlar. Bitta bitta xona qilsanglar, bitta katta o'tiradigan bitta hol bo'ladi. Ko'rib tursizlar, o'zgacha bir stilda qilingan. Hop, bu yog'imizni bitta xona orqa ko'chadan eshigi qilingan. Bitta ham bemalol bu xona qilib foydalansa bo'ladi. Va yana bitta betta zal qilib qo'ysa bo'lar ekan. Zalga mo'ljallangan o'z aslida, mana tushunishim bo'yicha zal qismi deymiz bu yerda. Ikkinchi qavatga chiqamiz. Bitta menimcha bir afterski nimadir proyektda qilingan o'z aslida. Ko'rib tursizlar, hamma elektromontajlar qilingan. Pishgan g'ish. Hop, pastda 4 xona, tepada 4 xona qilib, bitta katta hol qilib qo'ysa bo'lar ekan. I bitta balkonchamiz bor. Hozir birinchi o'chirib o'shani ko'rsatib o'taman. Eshigimiz qulog ekan. Hop. Balkonchamizga chiqamiz, kattagina. 4 metrga 2 metrli balkon. Hovlini tepadan ko'rinishi. Hech qanaqa yon atrofda qo'ni-qo'shni ko'rmaydi. Hey, buluti chiqib turishini qaranglar. Aytaman sizlarga, bu uy faqat havoni, toza havoni xohlovchilar uchun juda zo'r joy ekan. Ko'rasizlar, atapleniyni qilib qo'yilgan, hamma registrlar qo'yib chiqilgan. Hop. Bu yerdan boshlaymiz. Kirganimizda bitta zal qo'rsa bo'ladigan sharoit. Ha, bu yerga bitta eshik qo'yiladi yoki yopiriladi. Bu yerda holga spanniya xona bo'ladi.
ichida san o'zilga mo'ljallangan turbalar hamma narsasi tashalgan. I betimizni oynasi yon tarafdagi ko'chaga qaragan. Yon tarafdagi ko'chani ko'rsatib o'taman. Yon tarafga qaragan. Shunaqa shobada kiryapti, endi sizga ovoz eshitilyapti, o'zi sezilmayapti. Men u narsani sezyapman. Juda zo'r, men shaxsan o'zimga juda ham yoqdi. Tepada cherdiyligi chiqsa ham, cherdiyligi ham kattagina, balangina qilingan, ertadan nimadirdan foydalansa bo'ladigan qilsa bo'ladi. Xo'p, bu yog'imiz ikkita spalni, spalni deb aytganimiz sababi ikkala xonamizda o'zini san o'zili bor. Ko'ryapsizlar, registrlarni ayamasdan qo'yganlar. Sababi o'zlari uchun qilganlar. Xo'p, ichida o'zini san o'zili bor. Keyingi xonamiz ham yotoqxona, ichida o'zini san o'zili bor. Kattagina, ko'ryapsizlar, bu yerda ham atapleri umuman ayalmagan, registrlarni qo'yilgan. Oynamizni hovuz tarafga qaragan. Bu yerdan qarasangiz, birinchi qavatda turganday turasizlar, lekin uydan kirgan edi-da, ikkinchi qavatdamiz. Xo'p, azizlar, hovlini narxini aytish boshlayman. Sizlar like tugmasini birinchi bosasizlar, podpiska tugmasini bosmaganlar bosasizlar. Men hovliga tushib olib sizlarga narxini aytaman. Uyoqqan gaz tushirib qo'ygan ekanlar. Navodo hovluchilar uyoqqa yo bu yoqqa oshxona qo'yarsa bo'ladi. Hovlimizni narxiga keladigan bo'lsa, azizlar, masalaga bo'y yetdim, 3 xonani puli dedim. 80 ming dollarga berib yuboriladi. Hey, qatta endi sizlarga bundan arzon uchastka topib bera olmaymiz. Qaraylar. Mana bitta bir fontancha qilib qo'ysa bo'lar ekan. Hovlini qaraylar. Mashalloh. Xullas azizlar, 80 ming dollar pastda uy egalarining raqamini qoldiramiz. Bemalol murojaat qilib kelishsangiz bo'ladi. Kimgaki shunaqa reklama xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa murojaat qilasizlar. Shunaqa chiroyli qilib reklama qilib beramiz. Reklamamiz pulli bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshilikda ko'rishguncha xayr. Omon bo'linglar.